O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2018 turniriga saralash bosqichining so'nggi hal qiluvchi turida Janubiy Koreya termasini Toshkentda, Bunyodkor stadionida qabul qiladi. Mazkur muhim uchrashuv oldidan matbuot anjumani o'tkazildi. Hozir shu haqida. Bunyodkor stadionida o'tkazilgan matbuot anjumanida dastlab O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Samvel Babayan va yarim himoyachi Jaloliddin Masharipov jurnalistlarga savollarga javob qaytardi. Ertaga O'zbekiston futboli vatanimiz uchun muhim o'yin bo'ladi. Faqatgina g'alaba uchun maydonga tushamiz, ortga yo'l yo'q. Maydonning har bir qarichi uchun kurash olib boramiz. Xitoyga qarshi bellashuvdan keyin qandaydir so'z tanlash qiyin bo'ldi, ammo mag'lubiyatga haqli emasdik. Hakamning xatti-harakatidan noroziman. Aslida raqib simulyatsiya ishlatgandi va penalti yo'q. Ertaga so'nggi imkoniyatdan foydalanib jahon chempionatiga chiqish uchun harakat qilamiz. Murabbiy terma jamoada ish olib boryaptimi? Demak, iste'fo va ish bir-biri bilan sinonim so'zlar bo'ladi. Qarorni O'zbekiston futbol federatsiyasi hal qiladi. Qolish-qolmasligim rahbariyatga bog'liq. Xitoyda Sardor Rashidovdan tashqari yana 4 futbolchi ovqatdan zaharlandi. Bu masalani biz chuqurroq o'rganmoqdamiz. Bunday tasodif bo'lishi mumkin emas. Birinchi navbatda bo'lajak uchrashuv O'zbekiston uchun finalga teng ekanini aytmoqchiman. Muhim o'yinda g'alaba qozonishimiz zarur. Matbuot anjumanining ikkinchi qismida Janubiy Koreya terma jamoasi bosh murabbiyi Shin Tae-yong hamda jamoa yetakchisi Son Hyun Min ishtirok etdi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston hamda Janubiy Koreya terma jamoalari uchrashuvi 5 sentyabr kuni soat 20:00 da Bunyodkor stadionida start oladi.